O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining alohida topshirig'iga asosan ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlarning ish bilan band bo'lmagan turmush o'rtoqlarini bandligini ta'minlash va kasb-hunarga yo'naltirish maqsadida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmati tashabbusi bilan Asaka tumani ichki ishlar bo'limi xodimlarining ish bilan band bo'lmagan 30 nafar turmush o'rtoqlarini ish bilan ta'minlash hamda kasb-hunarga yo'naltirish bo'yicha tadbir tashkil etildi. Tadbirda tuman hokimi o'rinbosari, oila va xotin-qizlar bo'limi boshlig'i, Andijon shahar ishga marhamat monomarkazi, tumanning bandlik bo'limi mas'ul xodimlari ishtirok etib, ishsiz xotin-qizlarimizning bandligini ta'minlash maqsadida bir qator tavsiyalar berdi. Tadbir Asaka tumani kasb-hunarga o'qitish markazida xodimlarning turmush o'rtoqlari ishtirokida bo'lib o'tdi. Mas'ul xodimlar tomonidan har bir yo'nalish amaliy mashg'ulotlar asosida tushuntirib berildi. Hamda monomarkaz haqida videorolik namoyish etildi. Ayollarimiz bilan yakka tartibda suhbatlar olib borilib, oiladagi muhitni yaxshilash maqsadida oila a'zolari ishtirokida psixologik treninglar o'tkazildi. Tadbir yakunida xodimlarning 6 nafar ish bilan band bo'lmagan turmush o'rtoqlari kasb-hunarga o'qish uchun yo'naltirildi. Ish bilan ta'minlash bo'yicha monomarkazga tashrif buyurdik, o'quv jarayonlari bilan tanishdik, suhbatlashdik. Juda ko'pchiligimiz monomarkazlarga borib, agar uzoqlik qilsa, tumanimiz markazlaridagi monomarkazlarda ish o'qib, ish faoliyatini o'rganmoqchimiz va ishlamoqchimiz, oilamizga yordam bermoqchimiz. Bundan asosiy ko'zlangan maqsad xodimlarning ishsiz oila a'zolarini bandligini ta'minlash, kasb-hunarga yo'naltirish hamda oilada daromad manbayini yaratish pirovardida oilalarning moddiy ehtiyojlarini yaxshilashdan iborat. Bu esa xodimlarning oilalarini mustahkam bo'lishiga xizmat qiladi.